AQSh prezidenti Jo Biden hamda Britaniya bosh vaziri Boris Johnson Afg'onistondagi vaziyat bo'yicha keyingi hafta katta 7lik davlatlarning sammitini o'tkazishga kelishib oldi. Afg'oniston bo'yicha umumiy strategiya va yondashuvni muhokama qilish maqsadida o'tkaziladigan sammit onlayn shaklda bo'lib o'tadi. Ikki yetakchi telefon suhbati davomida Afg'onistondan o'z hamyurtlarini evakuatsiya qilishda ishtirok etayotgan o'z davlatlari harbiylari va fuqarolarining jasoratini ta'kidlab o'tgan. Bundan tashqari ular Afg'oniston bo'yicha hamkorlikni davom ettirish va afg'on xalqi hamda qochoqlarga insonparvarlik yordamini ko'rsatish zaruriyatini ta'kidlab o'tgan. Avvalroq AQSh prezidentining milliy xavfsizlik bo'yicha yordamchisi Jake Sullivan Washington Taliban Afg'oniston bo'yicha o'z zimmasiga olgan majburiyatlarni bajarishi uchun unga qarshi sanksiyalar kiritishi mumkinligini aytgan. Taliban Kobulni egallab olgandan keyin bergan ilk ma'lumot anjumanda mamlakat iqtisodiyotini ko'tarishga, giyohvand moddalar ishlab chiqarishni to'xtatishga, ayollar huquqlarini shariat qonunlariga muvofiq ta'minlashga va'da bergan. 16-avgustda Toliblar vakili Muhammad Naim Afg'onistondagi urush yakunlari va mamlakat to'liq egallab olinganligini e'lon qildi. O'sha kuni Biden Afg'onistondan qo'shinlarini olib chiqish qarori to'g'ri bo'lganligi, biroq u yerda vaziyat kutilgandek tezkor keskinlashib ketganligini aytdi. Uning aytishicha, mamlakat rahbariyati taslim bo'lgan, harbiylar esa Talibonlarga qarshi kurashdan bosh tortgan. Keyinroq AQSh prezidenti afg'on qochoqlariga $500 million ajratishini e'lon qilgan.